sportda bolalarni nafaqat jismoniy rivojlantirish, ya'ni ruhiy tetik. Sportga borgan bola albatta o'tda atrofdagilarning ta'siri ostida o'sha tartibga o'rganadi. Bolalarni sportdagi hayotida ota-onaning roli qanaqa? Sportga borgan odam hech qachon yutqizmaydi-da. Sportda o'sha kurashda yutqizishi mumkin, lekin hayotda yutadi-da u. G'olib bo'lish uchun ortga chekinish degan joyini o'qidim. Ota-onalar ham xohlamaydi bolasini mayib bo'lishini boshqa. Judoda travma juda ehtimoli kamroq. Omad yoki mehnat? Omad mehnat qilganga keladi-da. Baxt nima? Bu baxt bu kichkina yutuqlarning majmuasi deydi-da. Ota-onalar qancha ilojisi bo'lsa, bolalarini qiz bola, o'g'il bola deb o'tirish kerak emas. Hammasini qiziqqan sportga yo'naltirish kerak. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. Bugun Befarq onalar podkastida yangi mehmon, sport ustasi, sport faxriysi, judo va sambo sportlari ustasi Nusrat aka Valiyev bo'ladilar. Rahmat vaqt ajratib kelganingiz uchun. Bugun qo'limizdan kelgancha ota-onalarga, yoshlarga va bolalarga bir sportga bo'lgan mehrini, muhabbatni oshirish uchun yoki bir sabablar beramiz, nega aynan sport bilan shug'ullanish kerakligi to'g'risida. Nusrat aka, ozgina o'zingizni tanishtirib qo'yishingiz haqida aytib bering. Men shu Toshkentda tug'ilganman. O'sha bizning davrimiz endi Sovet davri bo'lgan. Sport albatta hayotda juda foydali narsa. Avvalambor maktabda bu narsa darsga kirilgan boshqa. U Sovet maktablarida gimnastika jihozlari, o'sha sport zal har bir maktabda обязательно bo'lgan. Endi hozir ham albatta ko'p maktablarda bor. Ba'zi bir joylarda balki yetishmas, lekin buni ahamiyati juda katta bo'lishi sport zal. O'sha sport zalning mavjudligi, bizda fizkultura darsligi borligi ancha foydasi teggan. Ayniqsa tanaffus paytida ham o'sha sport zalga biz dostуп bor edi. Klassdan shuna chiqqanda o'sha sport zal bor edi. O'sha brusida, turnik, o'shalarda tortilib boshqa qilib, mashq qilib tanaffus vaqtida yana darsga kirib ketardik. Shu lekin yana o'tda o'sha fizkultura o'qituvchini roli ham juda katta-da. Men hozirgacha eslayman, Valentin degan bir o'qituvchimiz bo'lardi, fizkultura o'qituvchisi. Shu odam hatto o'zini darsini o'tgandan keyin ham fakultativ deydimi hozirgi paytda, maktabda просто qolib ozgina shug'ullanishga ruxsat berardi-da. Qo'shimcha. O'sha eshakdan sakrash, bruselida mashqlarni qiziqqanimni ko'rib, ozgina gimnastika bilan ham shug'ullantirgan o'zida. Men senga programma beraman, qilib ko'rgin deb. O'shaning uchun qiziqish katta bo'lgan sportga. Undan keyin u ham yetmaganda, menga yetish maktabdagi programma yetmaganda, keyin endi sportga qatnashishga qaror qilganman-da. Bir endi tanishlarimizga ergashib borib, Dinamoga borganmiz. Shu o'sha yerda shug'ullanib Hozir siz bilan suhbat boshlanishidan oldin ham mazmunli gaplashdik. Sportda bolalarni nafaqat jismoniy rivojlantirish, ya'ni ruhiy tetik, ruhiy rivojlantirish, ularni psixologik rivojlantirish ham sportda o'rni katta deb aytdik. Shu haqida siz bilan hozir ozgina gaplashsak, ularni o'ziga bo'lgan ishonchi, mustaqil qilishi haqida bolalarni. Albatta, har bitta odamni bironta bir narsa bilan shug'ullanishiga birinchi navbatda uni miyasi tayyor bo'lish kerak edi. Psixologik holati o'sha shu narsaga kirib borishiga asosan uni shu psixologik tayyorgarligi ko'p rol o'ynaydi. Undan keyin o'sha sportga borgan bola albatta o'tda atrofdagilarning ta'siri ostida o'sha tartibga o'rganadi. O'sha trenerlarni yo'l yo'rig'iga, ko'nishga, hammasi o'rganadi. Javobgarlik hissi ko'payadi. O'sha lekin gigiyena taraflari shug'ullangan albatta terlaydi, boshqa bo'ladi. Kiyim-kechagini saqlash, qanaqa o'yga olib borib, uni trener unga maslahat beradi. Shular foydasi juda katta. Mas'uliyat o'zida bo'ladi-da ancha. Lekin raqobat. Albatta, borgandan keyin любой odam o'zini taqqoslaydi o'sha gruppada shug'ullanganda. O'zidan ustarolarga yetib olishga harakat qiladi. Agarda uni yutsa,
undan ham rag'bat ko'proq bo'ladi. Shu tomondan o'zim ko'p bolalar ozgina yopiqroq bo'lishi mumkin, fikrini dalil gapirib bera olmasligi mumkin, o'zini tengdoshlariga hattoki, faqat kattalarga. Shunda ham sportda o'rni katta bo'lishi kerak bolani rivojlantirishda. Albatta, bu sport bilan shug'ullangan odam avvalo o'ziga ishonchi ortib boradi, borgan sari. Chunki har bitta qilgan mashqlarini, boshqalarga taqqoslaganda undan yaxshiroq qilishga harakat qilishi, deylik oddiy отжимание bo'ldi qilish yoki bir tortilish. Anu 7 ta qilibdi, men 8 ta qilaman, bir 10 marta tortilaman, yo bo'lmasam отжимание qilaman. U narsalar sal yaxshi bo'lgandan keyin unda o'ziga ishonch ko'proq paydo bo'ladi. Shu tomonlardan ham foydasi katta albatta. O'zini ustida ishlaydi-da. Raqobat bor bu yerda. Sportda raqobat. Ota-onalarni orasida ozgina yanglish fikr bor, ya'ni sport bilan shug'ullangan bola, shug'ullanish kerak bo'lgan bola yoki bir sport ustasi bo'lib yetilishi kerak, chempionatlarga chiqish kerak yoki bo'ldi hech kim bo'lmaydi degan. Shu haqida fikringizni? Yo'q, bu yerda bitta narsa bor-da. Sportga borgan odam hech qachon yutqizmaydi-da. Sportda o'sha kurashda yutqizishi mumkin, lekin hayotda yutadi-da u. Chunki sportga borgan odam hatto juda ham yaxshi sportchi bo'lib chiqmagan taqdirda u ko'p narsa oladi sportdan. Avvalambor tanani ehtiyoji qondiriladi. Harakatga bo'lgan ehtiyoj. Ayniqsa hozirgi paytda kompyuter, telefonlar bo'lgan paytda o'zimiz ham mana hozir navaralargacha ham hozir ahamiyat beramiz-ku. Shu telefonni berib qo'ysangiz soatlab o'tiradi, 3 soat harakatsiz o'tiradi. U ko'zga ham ziyon, psixikaga ham ziyon, chunki uni siz tepasida o'tira olmaysiz. U bola kirib ketadi hamma tomonlarga, bosadi knopkani, kichkina bolalar ham. O'shaning uchun bu tomonlardan albatta u tana o'tirgan sari, ko'z faqat tikilgan sari yomonlashishi aniq. Bu qon aylanishi yomonlashadi. Undan tortib chiqish qiyin. Lekin uni ozgina qiziqtirilsa, billa yuguribmi, misol uchun sakrash qilsangiz, o'sha telefonni qo'yib sakraydi birga siz bilan. Lekin yaxshiroq sport klubiga borib qolsa, unga qiziqib qolsa, unga o'sha telefon boshqa narsa ikkinchi darajagacha boradi-da, tushib boradi. U o'zini shu sohada ko'proq mashg'ul qiladi, menimcha. Mana shu tomondan yaxshi. Mana shu kurashda sizni yoki siz o'quvchilaringizda ko'rgan kurashni qaysi prinsiplarini, ya'ni jang maydonida emas, faqat hayotda ham qo'llash mumkin bo'lgan nomlab bera olasizmi? Qaysi prinsiplarni masalan bolalar o'rganib hayotga tatbiq qiladigan? Endi biza katta bo'lgan davrimizda, mana misol uchun mahallalarda ba'zi bir boshqa mahallaning ko'chasidan o'tsangiz, boshqa qilsangiz, ba'zi bir bolalar o'zingizdan kattaroq yo bir anaqa ko'chani egalari deyilmidi, ana qilib qolishi mumkin edi. Gap talashib, mushlashibmi misol uchun-da. U paytda odamda shunaqa fikr paydo bo'ladi. Men o'zim uchun himoya qila oladigan bo'lishim kerak, qanaqadir. Yoki o'sha mahalladan o'tmay qo'ya qolasiz, aylanib borib to'g'ri keladi. Siz misol uchun o'sha mahalladan o'tishingiz kerak, ostanovkagacha, misol uchun boshqa ham majbursiz. O'shaning uchun birinchi borayotganlarda ko'pincha shunaqa fikr bo'ladi bolalarda. Men agar shu seksiyaga borsam, sambo bilan shug'ullansam, meni o'sha odam xafa qila olmaydi, ko'chadagi bezorilar menga tegmaydi degan fikr paydo bo'ladi. Unga o'rganib boshlaydi, qanaqadir himoyalandi, deylik. Keyinchalik bu o'zini esidan ham chiqib ketadi. Chunki bu yerda musobaqa bor. Musobaqaga qatnashib 1-2 yutdi o'rin oladi. Rayon, shahar sekin-sekin ketdimi? U o'sha butunlay boshqa odamga aylanadi-da, bilasizmi? Yutuqlarga erishib boshlagandan keyin. Yutuqlarga erishib boshlagandan keyin unda o'sha maqsadlar kattalashib boradi-da. Ya'ni dunyoqarashi, fikrlash. Dunyoqarashi o'zgaradi. Lekin o'ta trenerlarni anaqa nasihatlari bor. Sen o'zingdan kuchsiz xafa qilmasliging kerak, faqat himoya qilishing kerak, lekin haqqoniy bo'lishing kerak degan gaplar hammasi sekin-sekin miyaga quyib boriladi-ku. O'shalar albatta unga foydasi tegadi. Sen buni o'rganib birovni urib yo mayib qilish emas. Sen o'zingni himoya qilish, yo bo'lmasam haqiqat uchun, misol uchun kimnidir himoya qilishga ishlatishing mumkin. Ammo biror g'arazli maqsadda bu priyomlarni ishlatib ko'cha-ko'yda bilmaydigan odamlarga qarshi mumkin emas deb gapiriladi, bu narsa aytiladi. Shuning uchun u sportga ko'proq mana shu musobaqaga tayyorlash, mana shunaqalarga kirishib ketib qoladi u. U narsalar ikkinchi planga ketib qoladi.
Lekin atrofdagi o'sha mahalladagi bolalar ham boshqa ham sportga borgan odamni ko'rsa ergashadi. Menga ham ergashganlar bo'lgan, ko'pchilik sport zalga borgan. Men bilan birgalikda ancha-muncha shug'ullanishgan. Ya'ni kuchini to'g'ri joyga sarflashi. To'g'ri joyga sarflashga foydasi bor-da bu narsani. O'z judo haqida ozgina o'qiganimda, Yaponiyada asos solingan, 1882-yil Yaponiyada asos solingan va ular aytish bo'yicha endi Yaponiyani ozgina falsafasi ham qo'shiladi-ku sportga, ya'ni qayerda asos solingan bo'lsa, shuni falsafasi ozgina qo'shiladi va o'sha yerda bitta gap meni jalb qildi o'ziga. Shu judo da prinsiplardan biri g'olib bo'lish uchun ortga chekinish degan joyini o'qidim. To'g'ri, shu bu основатель Zigaru Kano o'sha shunaqa bir gap bor, uni judoni shakllantirishda shu sportni. U jiu-jitsu, karate ilgari boshqa ba'zi bir sportlardan eng bexatar usullarini tanlab olgan. Lekin yana kuzatib turganda sakura deydi yaponlarda, olcha daraxti. Olcha daraxti qor yog'gan qishda kuzatib o'tirgan bo'lganda, keyin shoxga qor yog'ib ko'payib borganda shox egilib borganda, bu kuzatib turganda shu shox keyin pastroq egilgandan keyin qor tushib ketganda, u yana turib olgan joyiga shox. O'shanda olcha o'sha daraxti gibki bo'lgani uchun judoni o'zi tarjimasi gibki pуть к победе deydi-da. O'sha g'alabaga egiluvchan yo'l bilan, yumshoq yo'l bilan borish. Judoni yaponchadan perevodi shu. Zigaru Kano shuni ko'rib, shu nomni qo'ygan-da judo deb. Anaqa shu narsani kurashda ham ishlatishga keyin harakat qilgan. O'sha texnikani, yiqitish usullari va boshqa hammasini shuni asosida. To'g'ridan to'g'ri borib shunda hujum qilib yiqitish emas, bu taktik tomonlarni olib, chekinib turib, ustidan oshirish bor, misol uchun, mana orqaga ketayotganda o'zidan oshirish, yo'q bo'lsam bostirib kelayotgan dushmanni tegish, shuni pastroq o'tirib olib brosok qilish. Mana shu narsalarni o'sha judoga tatbiq qilganda, eng hali boshqa sportlardagi zararli urish, halidagi sindirish narsalarni yo'qotib, shunaqa sport tashkil qilganda, buni hayotiy rivojlanib ketishiga ham shu ko'p ta'sir qilgan. Ota-onalar ham xohlamaydi bolasini mayib bo'lishini boshqa. Judoda travma juda ehtimoli kamroq. Hatto futboldan ham kam hisoblanadi. Ko'pchilik unda tushunmasligi mumkin, lekin boksda boshga uriladigan bo'lsa, boshqa bo'lsa, hammaga ham yoqurmaydi, misol uchun. Vaholanki boks ham mana sport mashhur, ancha shug'ullanadi odamlar bor, talabgorlari ko'p. Lekin musht boshiga tushirgandan keyin boshqa hammaga ham yoqurmaydi, to'g'ri kelmaydi. Ya'ni ko'p eshitamiz, mayib bo'lgan yoki nogiron bo'lib qolgan sportsmenlarni eshitamiz. U fakt. Unaqa narsa bor. Lekin shunga qaramay, boks sporti ham mana yashab kelyapti, unga talabgorlar bor, shug'ullanuvchilar bor. Balki uni ham o'zini metodlari, shunaqa travmadan qochish tomonlari bor. No, tem не менее, o'sha baribir o'sha judoni boshqa sportlarga nisbatan farqi shu tomondan. Lekin yana bu yerda element ko'pligi. Misol uchun voleybol, basketbol, unda ham har xil mashqlar qilinadi, ko'proq turib yuriladi, yoki siklitskiy sportlar va lегкая atletika, misol uchun qanaqadir bir ma'lum bir mashqlar yetarli bo'lsa, judoda u mashqlarning soni ham ko'p. Turib bajaradigan, yotib bajaradigan, umurtqaga foydasi, keyin ichki organlarga hammasi ba'zi bir yogadagi упражнениялар bu yerda mavjud-da, o'sha judoda yogada qilinadigan mashqlar mavjud. Shu tomonlaridan organizmni har bir muskuli ishlaydi-da. Har bir qismiga chambarchas bog'liq o'sha yuklama berila oladi-da. Munosib olib boriladi. U sog'liqni yaxshilaydi o'z-o'zidan. O'shaning uchun ham buni ba'zi bir sportlarga nisbatan ham nima deydi, populyarniy bo'lgani, o'sha anaqa bo'lganini sababi ham shunda ham deb o'ylayman-da. O'shani bo'lishi mumkin.
O'zi bolalar yaxshi ko'rishadi-ku, mana shu себя отдавать deydi-ku ruslarda, oxirigacha borishadi sportda. Ya'ni chekinishni xohlamaydi, ozgina to'xtashni xohlamaydi, oxirigacha kurashaman, oxiri ko'taraman, yiqitaman deb. Shu tomondan ham o'zi hayot kurashdan bor. Agarda ahamiyat bersak, misol uchun ikkita kichkina bola bundoq to'qnashib qolsa, darrov bittasi qo'li bilan boshidan ushlab yiqitishga harakat qiladi. O'zbek milliy kurashida ham misol uchun olsak, o'sha to'ylarda, qishloqlarda hatto maxsus jihoz bo'lmasa ham, men o'zim ham borib ko'rganman. Yerni yumshatib, g'o'zapoya bor-ku, o'shani to'shab qo'yib, o'sha yerda kurash tushaverardi. Hozir bilmayman, hozir qanaqa, hozir qishloqlarda ham boshqa joylarda ko'p joylarda zallar ochilgan. Lekin o'sha men o'z ko'zim bilan ko'rganim, yerni qazib turib, g'o'zapoya solib, bolalar kurashib, o'sha to'ylarda rag'batlantirilganini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Hatto o'zim kurashganman ham bir paytlar. Meni o'rtog'im student bo'lgan paytimda olib ketgan kurashda, o'shda kurashganman-da. Endi studentlik payt o'tda priz qo'yilardi. Qo'y, echki, keyin ketdi u yog'iga. O'shanaqalarga qiziqib endi borib kurashib ham ko'rganman-da. Shu bilaman shunaqani. Siz ota-onalarga qanaqa maslahat berardingiz? Bolalarini sportga bo'lgan mehrini oshirishga yoki qiziqtirishga, foydasini, masalan, umuman sportda ota-onani, bolani sportdagi hayotida ota-onani roli qanaqa? Endi agarda mana olib qarasak, ta'lim sistemada o'zi maktab bor-ku, misol uchun. Maktabda o'sha fizikultura darsi bor. Agar fizikultura darsini, jismoniy tarbiya darsini o'qituvchisi axborot beradi, maktab programmasida o'sha o'yinlar bor, boshqalar bor, ko'p narsa bor. Bolalar tanlaydi. Uni misol uchun chatda olib, yo judoga bor deysiz, noto'g'ri. U o'ynab ko'radi, futbol, voleybol, gimnastika, hamma narsaga qatnashib ko'radi-ku. Keyin u televizorda ham ko'radi. O'sha axborotlarning yig'indisidan keyin o'ziga bir narsani tanlaydi. Endi sportni hatto igrovoy sportlar ham kurashdan iborat emasmi? Yutish kerak-ku. O'shaning uchun endi kurash bu konkretniy judo. Konkretniy kurashib, hali kimnidir yiqitganini chiroyli brasoklarni ko'rgandan keyin bola ishqiboz bo'lib boshlaydi. O'ylaydi, men ham shunaqa qila olamanmi deb. Ana shunaqa paytda ota-ona misol uchun olib borib, o'sha seksiyaga birinchi kun darrov tiqib borish emas, ko'rsatib, mana tomosha qilingchi, senga yoqadi bu. U o'zini tengdoshlarini undoq ko'rib, bir-biri ustidan otib, yiqitib, hali yiqayotganini ko'rgandan keyin otasiga aytishi mumkin, men qatnashmoqchiman deb. Undan keyin o'zida qiziqish paydo bo'lgandan keyin qatnashib boshlaydi. Ammo boshlash etapida trener roli juda katta. Agarda u kuchliroq bolaga qo'yib, qani kurashib ko'r, bu deydigan bo'lib, uni qattiqroq otib bir og'ritsa o'tbetini, u qaytib kelmaydi. Shuning uchun trener u bolani qabul qilganda avval tushuntirib, mana men mashqlarni bajarib, anaqa qilgandan keyin ruxsat beraman kurashga degandan keyin u o'shalarni bajaradi. U ichi qizishi kerak. Kurashtirishdan oldin men bilan qilasan desangiz, u menga hozircha ruxsat yo'q ekan, mashqlarni qilaman, qiladi o'sha mashqlarni-da. Bu o'sha disiplinani tekshirib olish. O'ziga kelgandan keyin o'ziga o'xshagan yengilroq bir bolani berib, qisqa bir anaqalarni kurashtirib ko'rgandan keyin o'sha trener uni yo'naltira boshlaydi. Mana sen hozir buni yiqitishing kerak. Lekin sen qanaqa yiqitishni bilasanmi? Ko'rgansan u yerda. Lekin u priyom mana qilinadi. Uni mashq qilish kerak. Takror qilish kerak degani bola tushunadi. Chunki uni bunda oddiy yiqita olmaydi-ku. Endi deydi, mana shuni qaytarsang, men bu priyomlarni mashg'ulot davomida sen uni yiqita olasan deydi. Keyin u bola o'zi biladi, что bir hafta, 2 hafta agar shu mashq qilsa, uni yiqitaman deydi-da. Ya'ni uni ongi ostiga ta'sir qilib, psixologik priyom qilib. O'sha. Endi ko'pchilik aytadi, trener vazifasi qanaqa o'sha bolani kirib borishda. Hozir hamma narsa YouTube'da, boshqada, internetda hammasi mavjud. Любой narsani o'rganish mumkin. Lekin trener roli katta. U tashkil qilish, o'sha kimga to'g'ri kelishini qo'yib, o'sha jarohat olmasliklarini hisobga olib, o'shalarni o'rgatib, sekin-sekin uni ko'tarishda trener roli-da asosiy. Uni mahorati yo'q odam uni qila olmaydi. Даже o'zi kurashchi bo'lgan odam agar trenerlikka tayyorgarchilik ko'rmasdan, o'qimasdan uni tayyorlamoqchi bo'lsa, u qiynaladi. U qanaqa tushuntirish kerak uni bilmaydi. To'g'ri, o'zining trenerida ko'rgan yo'lni tutishi mumkin. Foydasi tegishi mumkin. Baribir mutaxassis
bo'lish kerak. Bolalarni to'g'ri yo'naltirish mos tushish kerak bolalarga yana. Bolani psixologiyasini bilish kerak, holatini tushunish kerak ko'rganda. Uni o'sha sekin xohishini uyg'otishda roli katta trenerni ham. Rol ota-ona olib kelib beradi, bu yog'i o'sha trener olib ketadi-da ishni. Mana siz xorijda ham tajribangiz katta. Necha yil davomida har xil davlatlarda ishlagansiz, har xil davlatda bolalar bilan ishlagansiz. Shu solishtirganingizda qanaqadir xulosalarga kelganmisiz bolalar bilan ishlaganda? Endi bizada misol uchun men chet davlatlarda ko'proq terma komandalar bilan ishlaganman-da. Oxirgi paytda bolalar bilan ham ishladim, lekin asosan terma jamoalar bilan ishlaganman. Endi yosh bolalar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, yosh bolalarda deyarli unaqa katta farqi yo'q, lekin yashash tarzi, turmush tarzi uni rivojlanishiga albatta ta'sir qiladi. Ta'sir qiladi. Misol uchun Suriyada ishlaganimda o'sha kichkina gruppalar bor edi, o'sha shug'ullanishardi. Boshqa bolalari bizga o'xshaganroq. Arab bolalar shug'ullanishda quloq soladi, nimalarnidir bajaradi. Hozir oxirgi mana shu yilda Omonda ishladim, Sultonat Omon. Endi u yerda ozgina maktab programmasida menimcha sportga ahamiyat kamroq. Shuning uchun meni o'sha taqqoslashim bo'yicha bolalar ancha zaif. Hatto bir ikki marta poldan o'zini anaqa отжимание qilishga ham qilolmaydiganlari bor-da ichida. Shunga qaramay endi biz bolalarni ajratmasligimiz kerak-da. U kuchi bormi, yo'qmi? Agar ota-onasi shuni tushunib, sport muhimligini olib keldimi, uni shu nol tochkasini bilib olib, o'sha yerdan sekin rivojlantirib borishimiz kerak-da. Uni kamsitmasdan, boshqalarni oldida uyaltirmasdan sekin-sekin olib borsak, men shu ishni qildim, anchasi natijalarga erishib boshlashdi. Qiladi u. Harakat qilsa bo'ladi-da. Shu men eslayman, biz sportga borganimizda bizga har doim odam aytardi, berilib ketmanglar, lyubitelskiy o'ynanglar. Chunki bolaning o'zi ayniqsa o'smir paytida borini berib o'ynagingiz keladi-ku, masalan, mana keyin oyog'ini mayib qo'yishi mumkin. O'zini sopernikini to'g'ri baholash bilmasdan ham shunda ham menimcha murabbiy katta rol o'ynaydi ularni psixologический. Mana shu gapingizga bitta narsani, mana ota-onalarga foydaliroq bo'lishini meni fikrim bo'yicha aytib o'taman. Futbolga borgan bola u o'ylaydiki, shunda boraman deb futbol o'ynayman deydi har kuni. Yo'q, aslida unaqa emas. U trenirovka qilish kerak. Tepishni o'rganish kerak, yugurishni, qanaqadir normalarni bajarib, keyin o'ynaydi. Shunda qo'yib yuborsangiz, u o'zi uchun o'ynamoqchi bo'ladi, lekin u hech nima qila olmaydi. Shunga o'xshab kurashda ham xuddi shunaqa. Bordi degan so'z sirazu kurashib ketmaydi. Da, kurash oddiy, qiziqroq. Ammo unga tayyorgarchilik kerak. Tayyorgarchilik qiyin, zerikarli bo'lishi mumkin. Uni o'sha zerikarli bo'lmasligi, qanaqadir qiziqtirib, ichini yondirib turib, sekin-keyin balans qilish o'sha trener vazifasida o'sha. Ya'ni hozir shuni aytsak ham bo'ladiki, hayotda ham hamma narsa har doim qiziq bo'lmaydi. Yo'q. Ya'ni kurash, mana hozir kurashga jang maydoniga kirishdan oldin ancha mashaqqatli yo'l bor, mehnat bor. Keyin jang maydoniga kirishiladi. Shuni aytmoqchiman-da. Misol uchun bola tasavvur bilan boradi. Agarda u mana bu narsalarni ko'rgandan keyin ko'pi xohlamaydi shug'ullanishni. Qiyinchiligini. Hatto bir xilla bir ikki marta kelib turib ham ketib qoladigan bolalar bo'ladi. Nimaga? Chunki u misol uchun kurashga keldim, u trener menga yugurdi-yotdi, отжимание qil, tortildi-yotdi. Men nima qilaman uni? Men kurashim kelyapti deydi. Bola hali tushunmaydi, u kurashga tayyor emas-da. Uni tayyor bo'lish uchun trener o'sha vazifalarni berib, sen qanaqadir bir narsaga erishishing kerak edi, keyin uni bunda sinab ko'rishing kerak deb to'g'ri olib borsa, u bola rivojlanadi. Agarda faqat qattiq qo'llik bilan yo bo'lmasa majburlab, men bilan bajarasan, nimagaligini tushuntirmasa, bola xohlamaydi. Nima men buni qilishim kerak deydi-da. Men kurashga keldim, men kurashaman deb turib oladi-da. Yoki mana olaylik o'sha badminton sport deylik, yo bir voleybol deylik. Bola keldi, trener keldida bolalarga mashq qildiraman. Yo'q, biz o'ynagimiz kelyapti deydi bola-da.
bering biz o'ynaymiz deydi. Xo'p, даже berdi deylik. U valanga teg'iz olmaydi. Yo bo'lmasam bir zerikadi-da, keyin tashlab ketadi. Shu narsani u bolaga trener yetkazish uchun san deydi birinchi ozgina tepaga urgin, bunaqa qilgin, mana bunaqa qilgin deydi. His qilgan. Ha, dzyudoda ham shunga o'xshash. Misol uchun, xo'p, kurashging kelyaptimi? Xo'p, kurashasan. Mayli. Ozgina qani kurash, qani nimaga ota olmayapsan uni? Nimaga yiqita olmayapsan? U savolga javob bo'lmayapti, qarshilik. Ha, endi men senga shuni o'rgataman. Mana bunda qarshilik qilsa, qo'lini bundoq olasan deb, bunaqa burab yuborasan, bitta ko'rsatsa, menga yana ko'rsating deydi, o'rgating deydi. Ana undan keyin bu proses boshlanadi-da. Agar shuni to'g'ri tushuntira olsa bolaga, u bola o'sha o'zini ustida ishlash kerakligini, mashqlar nimaga kerakligini tushunadi-da. Qiyinchiliklari endi o'sha qiyinchilikni o'yin sifatida prepodnosi qilib, o'yin sifatida tushuntirib, tashkil qilinsa, bolalar sekin kirib o'zi bilmay qoladi, qanaqa kirib ketganini-da o'sha narsaga. Shu tomonlari bor. Mana shu sportda, umuman kurashda yoki boshqa hamma sportlarda ham sizning fikringizcha qaysi biri muhim yoki ikkalasi baravar turishi kerakmi? Omad yoki mehnat? Endi avvalambor mehnat. Omad mehnat qilganga keladi-da. Omad o'zidan o'zi kelib qolmaydi. Ko'pchilik mehnat qilib erishgan odamni ham bir xil uni mehnatini qadrini bilmasdan, bu omadi bor deydi. Omad mehnat qilgan odamgagina keladi. O'z-o'zidan kelmaydi omad. Mashq qilib, tayyorgarchilik ko'rib, kurashga chiqqan bola, o'rganmagan, yalqov hech nimani bilmaydigan bolaga yutqizish ehtimoli mingdan ham bir emas-da, hatto. Chunki bu ko'rinib turgan narsa-da. O'shaning uchun avvalambor mehnat. Ba'zi birlar talantli bo'ladi, bolalar qobiliyatli deylik. Ana o'sha qobiliyat ham agar mehnat bo'lmasa, u ish bermaydi. Uni qobiliyati ma'lum bir darajada yordam berishi mumkin. Balki ba'zi bir bolalarga nisbatan sal tezroq o'sar. Ammo undan ko'proq mehnat qilib yaxshi narsaga harakat qilgan bola qobiliyatligini ham yengishi mumkin. Chunki qobiliyatli o'ziga ishonib qo'yib, bunaqa mehnat qilmagan bo'lsa, foydasi qiyin. Chunki bir xil ota-onalar yaxshi ko'rishadi, yo men bolam unaqa sog'lom emas, sportga bora olmaydi yoki bir xil qobiliyati yo'q deb hisoblashadi. Mana shunaqalarga ozgina javob kerak edi bu. Yo'q, endi bilasizmi, mana sportga ilgari mana to'g'ri, hozirgi ham misol uchun vrachchi anaqasiga sparaskasi bilan mana sog'lom bo'lib qatnashishga ruxsat bo'lishi shart, albatta. Lekin sport o'zi sog'lomlashtirish uchun-ku. Agar soppa-sog' bolani faqat olaman deysham noto'g'ri. Shuning uchun ham hozir nogironlar sportini rivojlantirilyapti-yu. Hatto nafaqat sog'lom bola unchalik tayyor emas deb olmaymiz gruppaga. Bizda invalid bolalarni ham o'zi hozir tashkil qilyapti. Mana paralimpiada bor, boshqa bor. Ularga ham imkoniyat yaratilyapti. Hatto turib yura olmaydigan ham o'tirgan joyida voleybol o'ynaydi yo bo'lmasam mana nimadir sportlar bilan shug'ullanadi, yadro otadimi. Uni endi yaxshi. Natija bor. Endi biza misol uchun o'sha bolalarni sog'lomlashtirishi, sog'lig'ini yanada yaxshilash, ya'ni. Agarda qanaqadir bir kamchiligi bo'lib, dzyudoga misol uchun qarshilik bo'ladigan bo'lsa, albatta boshqa sport bilan ham shug'ullanish mumkin. Lekin meni o'zim mana ko'zoynak taqaman, yoshligimda ham blizarux bor edi. Menga ham boshida vrachlar aytgan mumkin emas shug'ullanish deb. Qanaqa qilib mumkin emas? Men maktab zalida sakrayman, har xil mashqlarni qilaman. Kurashda nima farqi bor unchalik? O'shanga sal anaqa xafa bo'lardim. Nimaga menga mumkin emas? Lekin sekin-sekin barib boraverib, shug'ullanib, anaqa qatnashib ko'ring, yomonlashsa tashiyman deb doktorlardan baribir spravka olib davom ettirganman-da. Lekin ziyoni bo'lmagan. O'sha unaqa bir yomonlashuv bo'lmagan. Qaytanga hammaga qo'shilib ketib, men ko'zoynakni shunday chetga tashlab qo'yib kurashib ketaverardim-da. Sizga foydaga ishlagan. Ha, foydaga ishlagan. Ozgina noqulay bo'lgan bo'lishi mumkin boshqalarga nisbatan. Ular ko'zoynak taqmaydi. Men bu ko'zoynakni albatta har doim oynani burchak joyi, shunday joy topishim kerakki, kimdir tek ketib sindirib qo'ymasligi kerak, boshqa
Bu ham дополнительный напряжение. Sportda ayollarni, qizlarni o'rni haqida gaplashmoqchi edim. Men ayniqsa oxirgi anaqadan keyin, tarixiy voqealardan keyin hozir qizlarni ham sportga, masalan, oldin qizlar, ayollar kurashga, umuman boshqa sportlarga ham uncha yo'l qo'yilmagan emas, uncha qiziqmagan bo'lishi mumkin. Ota-onalari qiziqtirmagan bo'lishi mumkin. Lekin sizning tajribangizda endi sportga keladigan bo'lsa, xalqaro Olimpiya komitetini talablaridan biri qaysi sportda hamma ayollar, erkaklar qatnashishi imkoniyati bo'lsa, uni olimpiada programmasiga kirish imkoniyati ham shuncha ko'p bo'ladi-da. Bilasizmi? Unaqa ajratish sportda deyarli yo'q. Hech qaysi sportda men uchratmadim. Bu erkaklar faqat yoki ayollar. Hozir bilasiz, shtanga ayollar bor. Boksda ham bor, mana o'zingiz qatnashdi hozir olimpiadada ham. Judo albatta har doim bo'lgan. Shuning uchun menimcha o'g'il bolami, qiz bolami baribir shug'ullanish kerak sport bilan. Faqat foyda. O'sha organizmning rivojlanishi, qomatni yaxshilanishi, bo'lmaganda hech qanaqa musobaqaga qatnashmay, просто shug'ullangan odam ham farqini katta ko'rasiz-da. O'sha tanasining shakllanishi, sog'lomlanishi, birinchidan sport bilan shug'ullangan odam ishtahasi ham yaxshi bo'ladi. Qon aylanishi, ko'rinishlari umuman o'zgarib boradi sekin-sekin. Birdaniga emas albatta, lekin farqi juda katta bo'ladi. Boshqa o'z tengdoshlaridan sekin-sekin o'sib boradi-da. Lekin o'sha ba'zi bir mana bolalarni позвоночниги qiyshayishi deysizmi yoki ba'zi bir rivojlanmagan mushaklari, oyog'i qana qolib, o'tirib qolib, bir xil ishlar qilgandanmi, o'shanaqa narsalar bo'lmaydi-da. Sportga shug'ullangan odam albatta organizmi rivojlangan bo'ladi-da. O'sha mehnatga ham chidamliroq bo'ladi. Sportda qilgan mehnatlarni hali trenirovka davomida qilgan mashqlarni o'yda qilayotgan bir ikkita ishlarga solishtirsa, u juda oson ko'rinib ketadi. Hozir ba'zi bolaga bir narsani buyursangiz og'irdek tuyuladi, kichkina ozgina ishlar ham. Lekin u trenirovkani ob'yomini eslasa hozir 1,5 soat ichida u qancha marta o'tirib turdi, sakradi, boshqa qildi-da. Bu buni o'ynab kulib qilib qo'yadi-da, shu o'yda ishlarni. Bu tomonlari ham foydaga ketadi faqat menimcha. Shuning uchun qizlarga ham, bolalarga ham birdek sport juda ham zarur. Juda ham zarur. Ayniqsa ya'ni bir manaqa pogovorka bor, baxt nima? Bu baxt bu kichkina yutuqlarning majmuasi deydi-da. O'sha baxtli odam qachon bir narsaga ozgina yutdi-da, kichkina narsada yutuqlar erishgan sari, bu yutuq lotereya bo'lish shart emas, yo moddiy rag'bat bo'lish shart emas. Yutuq bu o'zini tengini yiqita oldi bu. Yiqitdi, bu yutdi. Yana turib kurashdida, u buni yiqitib qo'ydi. U ham yutdi. Sportda shug'ullangan odam ikkalovi ham yutadi, bilasizmi? Bu yerda yutqizgan odam bo'lmaydi. Chunki u 3-marta kurashadi, demak, kim oxirgi marta yutsa o'sha yutdi deb yana nima qilishadi? Shu kurash davomida o'zi bilmagan holda mehnat qilib organizmi sog'lomlashadi-da. Shu tomonlarda men o'ylayman, agar mana o'sha sportga sharoit yaratilsa, qizlarga ham, bolalarga ham обязательно shug'ullanish kerak. Bu juda ham kerak. Chunki bu tabiiy shakllanishi, odamning o'sha mushaklari to'g'ri rivojlanishi boshqa uni yaxshi ko'rinishga olib keladi-da baribir. Ham jismonan, ham ruhan bolani yaxshi ko'rinishga olib kelishi, tetiklashtirishiga sport shunaqa yordam beradi. Endi bilmadim, hozir men aytadigan narsam balki qiziq tuyulishi mumkin. Men kuzatgan narsalarimni aytib o'taman. Kimlardir balki xafa bo'lib qolmasligi uchun men ehtiyot bo'lib gapirishga harakat qilaman-da. Bitta narsa esimda, men jismoniy tarbiya institutida o'qigan paytimda o'sha biz leksiyalarga boramiz, boshqa hamma to'planadi. Leksiyada misol uchun 100 ta odam o'tirgan bo'lsa, uni 10tasi dzyudochi, lегкая atletika, shtangiz, har o'sha auditoriya bor-da, misol uchun kimlar bilandir aloqa qilamiz, institutda ko'rishib yuramiz. Shu institut territoriyasi 3 ta joyda joylashgan, u yoqqa boramiz, o'qiymiz. Ko'zimiz o'rganib qolgan. Qanaqadir bir sabab bilan opam o'qiydigan tekstil institutiga borib qoldim.
o'sha yerda territoriyada yurganda boshqada qanaqadir bir boshqa narsani sezyapmanda. Mana studentlar yuribdi boshqa. Ularni jismi kichkina. Ko'rinishi ham boshqacharoq. Nozikroq. Qanaqadir bir bizning insdan juda farqi bo'lyapti-da. Endi bir menga shunaqa tuyuldi dedim, ketdim. Keyin yana bir Politexnik institutga qayergadir borib qoldim-da, yana bir sabablar bilan. Yana o'shanaqa, xuddi shunaqa narsani unda ko'rdim-da, studentlarni ko'rganimdan keyin endi tushunib bordim. Bizda demak o'sha institutga kirganlar asosan hammasi sport bilan shug'ullangan-ku. Saralab kirilgan ko'pchiligi anaqa kamida bir masterlikka nomzod yo birinchi razryad bo'lishi mumkin eng kamida. Atak sport masterlari, xalqaro sport o'shalar ko'rinishi bulardan ancha farq qilardi. Tuzilishi. Sog'lom, g'ovda tutish, uni yurish turishi boshqacharoq edi. Bu deganim qanaqadir bir unaqa kamsitish yo boshqa maqsadda emas. Farqi borligini aytyapman-da. O'shaning uchun albatta bilim darajasida yoki anaqada u institutlarni juda mashhur, yaxshi odamlar ko'p, salohiyatli. Ammo mana shu tashqi ko'rinishga qanaqa sport ta'sir qilishini men shunday sezganman, demoqchiman-da. Odam jismiga, ko'rinishiga. Endi shu masalaga tegishli narsa bitta qiziq narsa-da. Biz televizor ko'ramiz, boshqalarimiz. Amerikada o'sha universitet zallarini ko'rsatishadi, basketbol yoki shug'ullanadiganlarni-da. O'tda juda sharoit studentlarga yaxshi qilingan-da. Shu bo'sh vaqtida shug'ullanishadi, komandalari bor, qatnashadigan. Endi bizning institutlarda hozirgi holatda bilmayman, lekin ilgari sal bu narsa keyinroq edi. Institutimizni o'zini bazasida zallar ham unaqa talabga javob bermas edi. O'sha paytda o'zida ham. Hatto hozir endi yangi universitet ochilgan Chirchiqda, fizkultura universiteti. O'tda sharoitlar ancha yaxshi, men eshitishim bo'yicha o'zim borib ko'rmadim, lekin sharoitlarga ko'p narsa bog'liqda baribir. O'shaning uchun bu odamga baribir o'sha sport ta'siri, foydasi juda katta. Qaysi sohada bo'lmasin, o'sha studentlarga sharoit yaratilishi kerak-da. Lekin men Tayvanda bo'lganman. Tayvanda misol uchun biz o'sha zbor o'tkazganimizda Siriya komandasi bilan bordim. Bir narsaga hayron bo'lganman, o'sha institut shaharning chetiga ko'chirilgan ekanda. Shahar o'rtasida emas. Studentlarga yotoqxonalar, boshqalar bilan birgalikda sport zallari juda ajoyib qurib berilganda shug'ullanishga. Bizani ham o'sha yerga jo'natgan sababi sharoit yaxshi bo'lgani uchun o'sha shug'ullanganmiz-da. O'sha studentlarning bo'sh vaqtida mana hadeb o'qib, kitobda o'tirib zerikkanda shug'ullanishga sharoit yaratilgan. O'sha foydasi bor-da katta. Ya'ni aytsak bo'ladi, sog'tanda sog'lom aql. O'sha yana bitta gap bor ruslarda, hani что такое отдых deydi. Отдых это смена одной работы на другую deydi. Misol uchun aqliy mehnatni jismoniy mehnatga almashtirganingizda siz aqliy mehnatdan dam olyapsiz. Ketmon chopasizmi yo bir boshqa bir jismoniy ish bilan shug'ullanganingizda siz miyangiz mana bu matematik rashyotlardan dam oladi. Endi bundan charchagan paytingizda agarda aqliy ish qilsangiz maza qilasiz. Nimaga deganda u nima deydi? Anu jismoniy ishdan tanangiz dam olyapti-da, rohatlanyapti. Miya zato ishlashga tayyor. Chunki bu jismoniy ish paytida qon aylanishi hammasi ta'minlandi-da, bilasizmi? Organizmingiz yaxshi sezadi o'zini. Endi buni sal oshirib yuborsangiz, bu ishga ham misol uchun aqliy mehnatda hadeb o'tirib ishlayversangiz, tana talab qiladi o'zi. O'sha talab qilgan paytda sharoit bo'lish kerak. O'sha sharoit bo'lsa, nima dedi? O'sha shagoy dasturniy deydimi? O'sha qanaqadir bir yaqiningizda sport seksiya bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Mana odamlar hozir ana zallarga borishadi, shu o'zi shug'ullanish uchun, o'zini xohishiga qarab. Suzish deysizmi yoki trenajyormi, boshqami? Hozir sharoitlar bor, ancha частный klublar ham bor. Shuning uchun lekin 3 millionlik shahar uchun meni fikrim bo'yicha sport zallari juda kam. Sport joylari menimcha kamlik qiladi-yu. Agarda aholi sog'lomlashishini xohlasak,
aholi sog'lom bo'lib, misol uchun yaxshi anaqa sharoit bundan ko'p bo'lishi kerak-da. Sport zallar, ko'pchilik ota-onalar so'rasangiz berardim bolamni, lekin sal uzoq deydi, misol uchun-da. Uyini yonida bo'lsa sharoiti. Agar har bitta rayonlarda o'sha sport zallar bo'lib, sharoit bo'lsa, bu juda katta anaqa bo'ladi. Chunki yo'lga sarflamaydi. Pul sarflamaydi, vaqt sarflamaydi. Shundoq olib borib beradi, shug'ullanadi bolalari. Uni ota-ona ham o'z anaqa qulaylikdan kelib chiqib, bolalarga ham ancha qulay bo'ladi-da. Hozir даже mana o'zimizni tanishlarimiz orasida ham mana bolasini mashinaga o'tkazib 8-9 kilometr nariyoqqa olib borib, trenirovka qildirib, uni poylab turib olib keladiganlar bor-da ichida. Qani deydi, yonimda bo'lsa deydi. Любой sportga qatnashgan odam albatta u faqatgina borib mashq qilib qaytdi bo'ldi emas-ku. Uni oldida maqsad paydo bo'ladi. Men anu palonchi anuni yutibdi, men buni yutibdi. Men shahar birinchilikda qatnashar ekanman. Trener menga ishonib topshirdi. Boshlanadi. Javobgarlik. Shahar birinchiligini yutsang, sen respublika birinchiligiga borasan deydi. Toshkentning birinchiligida mana nechta klub qatnashdi-da, yutib chiqdi bolangiz. U butunlay boshqacha, baxtli. U Toshkent shuncha chempioni bo'ldi. Respublikaga boradi. U yerda mayli 1-2 yil yutqizar, lekin sportda yutqizish yo'q deganimiz sababi boring yana eng mashhur sportchilarimiz ham hech kim aytmaydi, u 5 yildan beri yutqizib yurdi anu odamga. Bir marta yutgani o'sha hisob. Bu falonchi chempion deydi, bo'ldi. Bir umrga. Bir umrga o'sha u necha yildan beri borib qatnashib yutqizib kelib yurgan. Lekin u yutqizilmadi. Oxiri biron yutgandan keyin hamma uni qo'llab-quvvatlab mana ko'rsatishadi, misol sifatida. Shuning uchun bu yerda yutqizganingiz uchun hech kim sizni urishmaydi. Sportda nimasi bor? Musobaqalarda yutganlar rag'batlantiriladi, yutqizilganlar ham hatto keyingi safar san albatta chiqadi deb ishontirib bana qilgandan keyin u albatta haqiqatdan chiqadi. Ishonsa, o'ziga ishonsa, bugun bo'lmasa ertaga chiqishi imkoniyati ko'payadi-da. O'shaning uchun sportning qiziq tomonlari ham shu yerda. Sportga qatnashgan odam yutqizmaydi deyotganim sabab shu yerda-da. Eng hali hech nimani hech qachon yutmagan odam ham sog'liq yutadi. Sog'lom bo'lib ketadi-da. Ham ruhan, ham jismonan sog'lig'ida shunaqa sezib ketadi. Sizni sportga nima ilhomlantirgan? Va hozirda siz murabbiy bo'lishingizda sizni nima ilhomlantiradi? Endi maktabda o'qib yurgan paytda o'sha men 15 yoshimda Myunxenda olimpiada bo'lganda, Myunxenda. U paytda biz endi SSR sostavida bo'lganimiz uchun o'sha hamma o'sha olimpiadada bo'layotgan voqealar ko'rsatilardi, yozilardi. Sport kalendar degan narsa bo'lgan. Agar bilsangiz, SSR davrida sport kalendardirdi-da. Unda hamma sportlar to'g'risida axborotlar bo'lardi. Kimlar qanaqa natijaga erishgan, o'sha qanaqadir qisqacha bo'lardi. O'sha sport kalendar juda defitsit bo'lardi. O'sha sport kalendarini qayerdandir men qidirib topardim, har yili bu chiqardi-da. O'sha Myunxen olimpiadasini ham tomosha qilganman-da. O'shanda ko'rganman qanaqa yutuqlarga erishish uchun, sportsmenlarga o'sha anaqa o'tdi bo'layotgan musobaqani nakal deydimi, nakal baribir o'sha qizigan joylarda shundoq ko'rib odam qatnashsa shunaqa natijaga erishish mumkinmi degan bir qanaqadir fikrlar kelganda. Atlantadan birinchi O'zbekistonga medal keltirgan jang bo'lgan. O'zbekistonning tarixida olimpiada, yozgi olimpiadaning birinchi medali bu judoni medali bo'lgan. Ikkinchisi boks. Chunki boks bizdan keyinroq qatnashgan. O'sha olimpiadaning o'zida, ya'ni birinchilar qatori medal judo bilan boksga deymizda endi. Biz judo vaqtliroq boshlagan, kumush medal olganimizdan keyin delegatsiyamizda oxirgi 0 dan shunday o'rtaroqqa kelib qolganmiz-da. Chunki olimpiadada 200 ga yaqin davlat qatnashsa, hozir to'g'ri esimda yo'q, 190 mi. Ularni medal oladiganlari bir 90 ta yo 100 ta davlat bo'lishi mumkin. Bir qolgan bir 70-80% davlat medal olmaydi olimpiadada. Ular umuman ana medalni anaqa tabloga kira olmaydi, ro'yxatga. Biza bu yerda serebrniy medal olamizda eng pastdan, tem bo'lib O'zbekiston u emasmi?
alfavit bo'yicha anavi spiskani oxiridamizda 000 bo'lib turgan. Birdaniga spiskani o'rtasiga chiqib qolganmiz. O'shanda deyarli O'zbekistonning yuzini saqlanib qolgani ham bo'lganda, o'sha Atlantada bo'lgan olganimiz o'sha hozirgacha esimda, o'sha ancha O'zbekistonning qaddini tiklagan. Keyin Karim To'laganov boksdan ham 3-o'ringa kelindi. O'sha delegatsiyada Atlantada 76 ta sportchidan 2 tagina medalga erishildi. 2 tagina. Qolganlarning natijalari 10likka kirgan, 15lik kirganlar ham hisobga olingan. O'sha kuchli 10likka kirganlarning ichida menda bitta serebrniy medal emas, yana 3 ta odam bo'lgan. Shmakov, Muxtorov va yana Shturbabin. O'sha 3 ta sportchim yana 2 ta 3 tadan suhbatlarni yutib medalga yaqin bo'lgan, kuchli 10likdan joy olib qolganda. O'shaning uchun bizning komandamiz o'sha ancha yaxshi natija ko'rsatgan. Esimda shu Olimpiadada biz Ispaniya bilan bir qatorda 7-8 o'rinlarda joylashganmiz-da, shu medal bo'yicha. Yaponiya har doimdek birinchida. Biz kutilmaganda o'sha deyarli yaxshi natijaga erishganmiz shunaqada. Biz Hindistonda birinchi yil borganimdan mahalliy trenerlar bilan gaplashganda boshqada ular aytishyapti, biz o'zi hindlar shunaqa bo'shroqmiz, bizdan bir narsa tayyorlash qiyin. Endi sen kelganing bilan qanaqadir o'zgarib qolmaydi-ku, lekin unda deyishdi. Mayli ko'raylik dedim, ishlab boshladik. Ularni trenerlarini deyarli kamchiliklarini ko'rdim, xatosini ko'rdim. Keyin men aytdim, mayli men ko'ray, boshqacha ishlab ko'ramiz deb. Boshqacha ishlab boshladik. Birinchi Angliyada bo'lgan musobaqa Commonwealth Game deyiladi. Commonwealth Game Championship bor, 2 xil. Commonwealth bu o'zbekchasiga nima bo'lardi? Ingliz tilida gaplashuvchi davlatlar bor, ilgari mustamlaka bo'lgan. Hozir ozod bo'lgan, hammasi o'sha xuddi mustaqil davlatlarning anaqasi musobaqasiga Commonwealth Game, Commonwealth Championship ikkita shunaqa Angliyada o'tkazilar ekan. Bu bular uchun juda muhim musobaqa ekan. O'sha musobaqaga tayyorladi işte. Tayyorladim. O'g'rida 3 oy 4 oy ishlaganda o'sha yerga keyin olib borganimda birinchi borishdan oldin mana bu ular maslahat qilgan o'zining treneri bilan qancha odam tayyor, qancha boradi. U trener aytgan 3 ta 4 ta odam borsa bo'ladi, biz endi medalga rashat qilmaymiz degan. Mendan so'rashganda ular ochuv so'rashmagan ekan, undan alohida mendan alohida so'rashgan ekan. Men yozib berdim. Men bu veslan olsak bo'ladi 10 ta. 5 ta ayollardan 5 ta erkaklardan. Chunki meni terma komandagi ham ayollarga ham erkaklarga tayinlab qo'yishdi-da. O'zbekistonda shunaqa ishlagan ekansan. Bu yerda ham bizga shunaqa ishlab berdi işte-da. Men ayollarni ham baravar tayyorlaganman. 5 ta 5 ta dedim, federatsiya hayron bo'ldi. Qanaqadir natija. Men aytdim, bu musobaqani bilmayman. Ko'rmaganman ham. Ular tushuntirishdi, mana Angliya, Zishniy davlatlar keladi, Kanada, Avstraliya, mana bunaqa davlatlar bor. Mayli kim bo'lsa ham biz borib ko'ramiz dedim. 10 ta dedim. Ular sal hayron bo'lishdi, lekin berishdi 10 ta odamni. 10 ta odam bilan bordik, 6 ta medal oldik. 3 ta oltin, 3 ta bronza. Bilasizmi? Qizlarda ham medal bor, mana bolalarda ham. Menejer bo'ladi ularda. Hindistonning menejeri medallar bo'lgandan keyin telefon qilyapti Hindistonga. Bir payt gaplashdik, keyin mana coach yonimda turibdi, o'zing bo'lmasam gaplash deb, nima aytsam ishonishmayapti deydi. Keyin menga telefonni berdi. Coach, gold medal deyapti-da. Joking deb so'radi-da. Hazillashyapsam. Aytdim, yo'q dedim. Anup etgan hamma rezultat to'g'ri, qog'oz bo'yicha jim bo'lib qolishdi. Keyin hayron bo'lishdi. Keyin qaytib keldik, gullar bilan kutib olishdi, tantana qilib, rasm qildi, boshqa qildi. Xullas, yaxshi kutib olishdi. Undan tashqari yana anaqa natijalar bo'ldi. O'sha 2001-2002-yillarda ham musobaqalarda ancha qatnashdik. Ko'p natijalar berdik. Endi har holda
yomon bo'lmadi. Aylanib keldim u yoqni ham. Shu. Rahmat. Endi xulosa qilib ota-onalarga agar maslahatlaringiz bo'lsa, bolasini sportga bermoqchi bo'lgan, bolasi sportda yurgan bo'lsa, shu ota-onalar uchun o'zingiz maslahatlaringiz. Endi bilasizmi, bu hamma biladigan narsa aslida. Men misol uchun o'zim fikrim, har qanday bola sport bilan shug'ullanishi shart. Endi judo, men o'zim ixtisos judo bo'lganim uchun judoni albatta ko'p sportlarga nisbatan ham yaxshi deb hisoblayman. Lekin qanaqa sport bo'lmasin, bola qiziqqani o'sha yaxshi sport. Va agar qiziqtira olsa, sport bilan shug'ullansa faqat yutadi. Sog'lig'idan yutadi. Hamma tomonlama o'zini tashkil qilishdan, anaqa samodisciplina deydi-ku, hayotda keyingi qadamlarni qo'yishlarga, o'ziga ishonch hosil bo'lishi, mana shunaqa tomonlardan albatta ota-onaga ancha yordam bo'ladi. Sportga ketgan, sarflagan kuchi o'nlab, yuzlab barobar qaytib keladi. Chunki men aytganimdek, hali faqatgina jismonan sog'lom bo'lib, ana bunda yutmaydi. Agarda natijalarga erishsa, butun olam kesadi. Odamlar pul to'lab boradigan, pul to'lab bora olmaydigan joylargacha borib keladi. Men o'zim hayotimda bir kamida 60 ta davlatda bo'lganman desam xato emas. 60 ta davlatda deylik, yana har bitta davlatda 5-6 ta shaharlarda bo'lganman. O'shaning uchun krugozo'r kengayadi. Millat elatlarni qanaqaligini ham biladi. Misol uchun men o'sha musobaqalarga qatnashganimdan keyin qanaqadir bir yoshga borganimda Gruzin qanaqa xalq, Armani qanaqa xalq, Belarus kim, Estoniya kim, Latish, Latviya, Litva, misol uchun Ukraina, ruslarni turmush qanaqa, hammasidan xabardor edim. Chunki men u yoqqa borardim-da, borib kelardim. Sportchi davrim. Trenerlik davrida o'zi chet elga boshladik mana. Mana shu Yugo-Vostochniy Osiyo, Vyetnamdan tortib Vyetnam, Filippin, Tailand, endi Hindiston, butun Koreya, Yaponiya hamma yog'iga borib keldim. Mana shu sport orqali bolalarni tayyorlab musobaqaga olib boraman. Bir yil Filippinda bo'lsa musobaqa, ertaga Vyetnamda, endi Hindistonda bo'ladi-da. U shularning orqasidan butun dunyoni kezib krugozo'r kengayadi-da. Buni pul bilan yo bir narsa o'lchab bo'lmaydi. Bu hayotiy anaqa-da. O'zi qo'shimcha ne'matlar deymizmi? O'sha qilgan mehnatingizga yarasha nimadir sizga kelishi, mana shu kutilmagan joy. Men uni o'zim sportga borganda men shunaqa qilaman, men shunaqa foyda ko'raman deb bormaganman. Prosta sog'lomlashtiruvchi borganman. Aslida shunaqa bo'lib chiqdi-da, xullas. O'shaning uchun menimcha sport bilan shug'ullangan odam hech qachon yutqizmaydi-da, xullas. Hech nimadan yutqizmaydi. O'zi bilan ketadi. Odamga pul bersangiz, mashina, hamma narsa bersangiz, uni yo'qotishi mumkin. Lekin shug'ullanib, sog'lom tanasini shakllantirganini hech kim olib qo'ya olmaydi-da unda. Olib qo'ya olmaydi. O'shaning uchun vrachlarga ham unchalik ko'p обращаться qilmaydi. Mana shu tomonlaridan menimcha ota-onalar qancha ilojisi bo'lsa, bolalarini qiz bola, o'g'il bola deb o'tirish kerak emas. Hammasini qiziqqan sportga yo'naltirish kerak, mening fikrim bo'yicha. Rahmat qiziqarli suhbat uchun. Hurmatli ota-onalar, o'z farzandlaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Suhbatimiz juda informatsiyaga boy, tajribaga boy suhbat bo'ldi. Rahmat tashrif buyurganingiz uchun. Keyingi podkastlarda ko'rishguncha, xayr. Rahmat.